Prezident Shavkat Mirziyoyev Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Qoraqalpog'iston filialini borib ko'rdi. Davlat rahbari bu yerdagi sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. 4 qavatli yangi binoda shoshilinch qabul diagnostika, reanimatsiya, jarrohlik, neyrojarrohlik, travmatologiya, kardiologiya, ginekologiya, pediatriya, laboratoriya tashxisi va amaliyot bo'limlari joylashgan. Barcha bo'limlar zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar bilan ta'minlangan. 130 o'rinli yangi majmuada bemorlar va shifokorlar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Bir xona kishiga mo'ljallangan alohida sanitar xonalari bor. Yangi keltirilgan zamonaviy angiografiya uskunasi insonlar hayotini saqlab qolishda yaxshi samara bermoqda. O'lim va nogironlikka olib kelish holatlari keskin kamaydi. Natijada bugungi kunga qadar Toshkent shahrida o'tkazib kelingan ayrim murakkab jarrohlik amaliyotlari endilikda shu yerning o'zida o'tkazilmoqda. Jumladan, Qoraqalpog'iston Respublikasida ilk marotaba sun'iy qon aylanish apparati orqali 5 nafar bemorning yuragida ochiq jarrohlik amaliyoti olib borildi. Multispiral kompyuter tomografiyasi, ultratovush laboratoriya uskunalari kasalliklarga erta tashxis qo'yish imkoni bermoqda. Telemeditsina orqali uzoqdagi bemorlarni davolashga ham hissa qo'shilmoqda. Davlat rahbari shifoxonani samarali boshqarish, amaliyotni o'qish bilan bog'lash masalalariga alohida e'tibor qaratdi. Tuman tibbiyot birlashmasidagi shifokorlar o'z ixtisosligi bo'yicha bu yerni malaka oshirib hududlarda joriy etishi muhimligi ta'kidlandi.